Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan targ'ibot avtokarvoni bugun Andijon va Izboskan tumanlariga yo'naltirildi. Yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda jamoatchilikni hushyorlik va ogohlikka chaqiruvchi ushbu avtokarvon yo'l harakati ishtirokchilariga yana bir bor chuqurroq mulohaza qilishga chorlaydi. O'zbekistonda hamma narsa shu qonun qoidalar bilan tartibga solingan. Bu avariya emas, oddiy shu texnik shikastlanmasi mashinasi. Shikastlansa ham qancha-qancha mablag' ketadi, qancha-qancha asab buzalik ketadi. Odamlarimiz tinch bo'lsin deymiz, avariya bo'lmasin deymiz. Ushbu targ'ibot avtokarvonni yo'naltirishdan ko'zlangan maqsad shu fuqarolarni, yo'l harakati qatnashchilarini, ayniqsa haydovchilarni shu kabi yo'l transport hodisalarini, ayanchli holatlarni oldini olish maqsadida ushbu targ'ibot avtokarvoni tashkil etilgan. Endi o'rganishimiz kerak, shu yo'lda ham, ko'chada ham yurganda shu qonunlarga hurmat qilishga, oddiy qoidabuzarlik bo'lsa ham o'shanga nima buzmaslikka, svetofor deymiz mana, qizil chiroq, piyodaga yo'l berish, buni turi ko'p. O'sha har bittasini oddiy elementni ham buzishimiz ham oqibati mana qarangda qanaqa oqibatdagi olib kelishi endi tushunib yetishimiz kerakda. Hurmatli hamyurtlar va viloyatimizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya etaylik. Harakatlanish madaniyatiga amal qilaylik. Zero bu osoyishtalikning muhim omillaridan biridir.